Şu joyda mücadele gibi denersem oylap kaldım de. Bana sizi bütün Uzbekistan taniydi. Doğrusu şu düğüm köpçülüğü havas kıladı. Arzandım. Şu Ümitcan Eşmuhammedov ki okşasın dedigenler köp. Şu düğüm köp. Soru şuna ibaret ki, Ümitcan Eşmuhammedov'nin bizniste kılgen hataları var mı? Bosa kançaga tushgan hatolar? Birinchi savolingizni sal to'g'irlaymiz. Ya'ni to'g'irlaymiz deganda qaysi ma'nodagi? Haqiqatda ko'p odamlar aytadiki, jon farzandim sizga o'xshasin. Aka, men bir yana eshitganman bu narsani. Yo'q, men menga ham Instagramlarda yozishadi. Lekin ularga ham to'g'irlatishni so'rayman. Yo'q. Umidjonni yaxshi tarafi o'xshasin. Chunki biz ham insonmiz, bizani ham xatoimiz bor, bizani ham nafsimiz bor, bizani ham yomon taraflarimiz bor. U Alloh biluvchi. To'g'ri, o'zingiz slabiy taraflaringizni, joylaringizni bilasiz. O'shaning uchun kimda kim agar Umidjonga o'xshatish degan bo'yicha, yo, Umidjonni yaxshi taraflarini olsam deb turib duo qilishligini xohlardim. Chunki biz ham insonmiz, har doim ana yaxshi tarafni olish zo'r. Yomon taraflarimizni o'zim bilamiz, harakat qilamiz tuzatishga, lekin biz ham insonmiz, bizani ham yomon taraflarimiz bor. Endi Umidjonni qilgan xatolari desa, xatolarimiz birinchi xatoim men yoshligimda atrofdagi do'stlarimizga qarab turib, na qarab sinfimizga kirib, men top 5 talikka kiraman, ya'ni 30 ta olani ichida men 5 talikka kiraman, 5 talik ichida yuraman deb g'ururlanganmiz. Mana shu birinchi xatoim bo'lgan. Chunki litseyga o'tgan paytida eng oxirdaligimni sezib qo'yganman. Ya'ni maktab paytida zo'r startda bo'lganman. Hammasini 5 ga o'qiganman. Top 5 talikda yuraman deb bilardim, daje top 1 da degan holatlarim ham bo'lgan. Mana shu mening eng katta xatoim bo'lgan. Litseyga o'tgan paytimda 30-o'rindaligimni his qilganman. 7-sinflarda bo'lgan, lekin harakat qilganman 9-sinfda yana top 5 talikka chiqib olishga. Keyin eng katta xatoim faqat O'zbekistondagi bolalarga solishtirishni boshlaganman. Bu eng katta xatoim. Yo'q, men hozir farzandlarimni sani konkurenting Hindistonda, sani konkurenting Xitoyda, sani konkurenting Malayziyada o'qiyapti. Ana o'shalarga solishtirgan. Sen sinifingga borib turib, men eng zo'riman demagin deb turib o'rgatishni istayman. Chunki shundagina xalqaro darajada fikrlashni o'rganadi bolalar. Ya'ni yoshligidan shu tarafga qilsangiz, bolalar o'sgan paytida, masalan, kecha qizim o'sha Vengriya bilan Avstriyaga borib imtihonga o'tib keldi. Nom 1 oldi-ku, lekin konkurenting o'sha yerda. Sen qaysi konkurentingdan zo'r bola olding degan savolni qo'yish kerak. O'zbekiston holatida ham men qizimdan zo'r bolalarni taniyman. Sherigimni bolalari va vaqtcha nomer 1 o'tib ketgan. Ulardan o'rgangan deb turib solishtiramiz. Chunki ulardan o'rganganman o'zi xalqaro darajada solishtirishni. Eng katta tushgan xato shu menimcha 110,000 dollarga tushgan bitta xatoim bo'lgan. Qani eshitaylikchi bir. U endi xato, to'g'ri, menga 100% bog'liq emas, lekin men bilan bog'liq joyi bo'lgan. Ya'ni materialist degan narsa bor, endi buni chuqur etmayman. Har bitta odam o'ziga nisbatan, foydasiga nisbatan 5% olishi kerak va bu materialist hisobiga hamma bilan biznes qotgan paytda qilish kerak. Hattoki qarindoshi bo'lsin yoki boshqasi bo'lsin. Endi bizda qarindoshlik holat bo'lib qolganligi sababli o'sha xatoim 110,000 dollarga tushgan. O'shanda men 110,000dan voz kechib, uchta qarindoshlikni ushlab qolganman. Ya'ni endi hozir ochiq gapiriladigan narsa emas, no xatolarimni ko'rganman, qatta nima xato qildim yoki nima narsa bo'ldi, o'sha katta rol o'ynab qoladi. Shu holatlarda keyingi safarga xato qilmaslik uchun o'zingiz ehtiyot bo'lish kerakligi maqsad qilinadi. Ya'ni xatolarni qilmaslik uchun aslida o'zingiz to'g'ri bo'lishingiz kerak. Sababi ming qarindosh bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi, ularni ayblashga o'zi haqqimiz yo'q. Nega? Chunki xatoni do'st tupini biz yaratganmiz. Ya'ni o'zingiz yaratganligingiz uchun xato bo'ldi. Agar o'sha narsani yaratmaganingizda bu xatolik bo'lmasdi degan endi xulosa qilinadi. Bu o'zi aslida taqdir, peshinaga nima keladi, nima qo'yadi, lekin odamlar, insonlar o'zini xatosidan anaqa chiqaradi, xulosa chiqaradi. O'shaning uchun biznes qilasizmi yoki boshqa narsa qilasizmi, har doim materialist degan narsa bor. Ya'ni to'xtatgan foydangizdan 5% xatolik to'chkangiz bo'lishi kerak. Agar xatolik to'chkangiz 5%dan oshishni boshlasa, demak u xatoni срочно tuzatishingiz kerak. Agar tuzatmasangiz, unda biznesingiz, hattoki biznesingiz inqirozga uchrashi mumkin. Joningiz omon bo'lsin.
Umidjon Eshmuhammedovni mana shuncha bizneslari bor. Mana maktab, kollej, universitet va boshqa bir qancha bizneslaringiz bor. Umidjon Eshmuhammedovni kuchli tomoni nimada? Bu savolga javob bermaganim yaxshi. Nega? Chunki inson nima kuchli tarafi bor desa, men hozir gapirishni boshlasam, men o'zimni maqtayotgan hisoblanaman. Mana masalan javob beradigan bo'lsam, kuchli tarafim menda, kuchli tarafim menda, kuchli tarafim menda desam, u noto'g'ri bo'ladi. Kuchli tarafi insonni boshqa inson unga ta'rif berish hisoblanadi. Masalan, siz yoki boshqa odam Umidjonni kuchli tarafi menda desa, u bo'lib ishonchli bo'ladi, chim o'zi javob bergandan ko'radi. O'shaning uchun bilmadim, atrofimda kim Umidjonni kuchli tarafi menda deb aitsa, o'sha bo'lishi mumkin, lekin men o'zim javob bermagan bo'lardim. To есть mana o'zimni o'zi asli javobim, o'zi hamma narsa Allohdan, biz faqat yo'ldagi yo'lovchimiz, o'sha amallarni bajaramiz deb aytaman, lekin amali, ilmi o'zi aslida ko'proq to'g'ri yo'lga yetaklaydi. O'shaning uchun bu javobni tashqaridagi odam aytgani yaxshi, chem men aytganman. Yo'ni zamon bo'lsin bunchaga juda ham bir haqiqiy bir savol-javob bo'lyapti. Kuchli tomonlaringiz aytmasangiz, kuchsiz tomonlaringiz nimada Umidjon aka? Endi ko'p kuchsiz tomon. Kuchsiz tomonimiz ham ko'p. Birinchisi emotsionalni odamman. Ko'proq emotsiyada reshayni qabul qilgan joylarim bo'lgan. Bunga oxirgi paytda o'sha emotsional intellekt degan kitobni o'qidim, ya'ni inson emotsiyasini boshqara olish kerak degan xulosa bor. Chunki inson emotsional bo'lganda, emotsional inson tez xursand bo'la oladi va tez xafa bo'la oladi. Buni o'rtasida chegara bo'lish kerak. Tez xafa bo'lish ham o'zi zarar, tez xursand bo'lish ham o'zi asli zarar. Ya'ni o'rta to'chkani kontrol qila bilish kerak. Bu boshqaruvda juda katta rol o'ynaydi. O'shaning uchun bir tarafdan plusimga ishlaydi. Emotsional bo'lish, insonlarni yaqin tutishi, yaqin bo'lishi, hamma narsa yaxshi ishlaydi, lekin biznesda emotsional intellektni boshqara olish bu katta narsa. Bu endi hozir o'zim katta his qilganim shu emotsional reshayni qabul qilishim menimcha salbiy tarafim bo'lsa kerak deb bilaman. Lekin uni ustida ishlayman har doim. Kontrol qilishga, boshqarishga. Boringizga shukr. Umidjon aka, mana hammamiz biznes qilamiz, pul topamiz, rivojlanamiz, lekin eng muhimi farzandlarimizda. Katta pul topib, qanaqangidir farzandlarimizga katta boylik tashlab ketsak ham eplolmaydi ko'p holatlarda. Tajribalarda ko'ramiz. Farzandlarimiz buyuk bo'lishi uchun yoshligidan boshlab nimaga e'tibor berishimiz kerak, Umidjon aka? To'g'ri savol berdingiz. Yoshligidan birinchi tarbiyaga, ikkinchi ilmga. Boshqa najot yo'q. Davayti shundan boshlaylik. Boshqa najot yo'q. Ya'ni agar siz farzandingizni o'zingizdan keyin sizdan zo'r bo'lishi uchun ikkita narsaga ahamiyat beriladi. Birinchisi tarbiyasi, ikkinchisi ilmi. Bu degani tarbiyasini zo'r bo'lishi uchun qadriyatli, birovni haqqidan qo'rqadigan, ilmni to'g'ri yo'lga boshqarish uchun tarbiya katta rol o'ynaydi. Ilmli inson ham masalan atomli bombani yarata olganda, uni ikkita maqsadi bo'ladi. Birinchisi yaxshilikka sarflash, ya'ni atomli bombadan elektr energiyasini olib turib, ko'plarni biznesni rivojlantirish deb niyat qilsangiz, bo'ldi, bu uje yaxshi tarafga o'ynaydi. Agar yo'q, men atomni anaqani, men odamlarni yo'q qilishga deb niyat qilgan bo'lsangiz, bu yomonga o'ynaydi. Bu o'zi ikkalovi qaysi taraf hal qiladi desa, yoshlikda olgan tarbiya hisoblanadi. O'shaning uchun tarbiya bilan ilm bu sizni farzandlaringizni kelajakda sizdan zo'r bo'lishiga asos bo'ladi. O'shaning uchun men bizani tomosha qilayotgan hamma ota-onaga iltimos qilib qolardim, vaqtingizni sarflaylar bolalarni tarbiyasiga, vaqtingizni sarflaylar bolalarni ilmiga. Mana mashe bu narsani nafaqat men aytganman, butun dunyodagi insonlar aytadi, eng zo'r investitsiya shu investitsiya bo'ladi. Shundagina siz erishgan u masalan yoki biz erishgan u 1 million dollar, 2 million dollarni farzandlaringiz kamida 100 millionga olib chiqa oladi. Agar pulga nisbatan chaqsangiz, lekin o'zi pul bilan o'lchanmaydi bu narsa. O'shaning uchun eng katta najot
farzandlaringizga zo'r bo'lishi birinchi tarbiya, ikkinchisi ilm. Zo'r, zo'r. Birovliklar million million ga teng maslahatlar bo'lyapti Umidjon aka. Boringizga shukr aka. O'zim mazza qilyapman. Umidjon Ishmuhammedov 10 yillik strategik planlarini desak bo'ladimi? Nima nozik tochkalarga ko'rasiz? Masalan, Cambridge Xalqaro universiteti bu mana oliy maqsadim edi. Universitet ochaman chunki bilmadim Alloh qancha umr beradi. Balkim ertaga bormiz yo'qdirmiz, balkim 60, 70 ga chiqarmiz, bilmaymiz. Lekin eng oliy maqsad mana 1000 yil yashash. Ya'ni 1000 yil yashaganda qanaqa yashaysan desa, faqat universitet orqali 1000 yil yashash imkoniyati bor ekan. O'sha maqsadda o'zi aslida universitet ochganmanman. Ya'ni universitetimizni mandan keyin yashashi mana qancha yil yashashimga teng bo'ladi. Xudo xolisa 1000 yil yashasin deb niyat qilganman. 1000 yil yashash uchun nima qilishing kerak desa, birinchi hozir 10 yillik maqsadni qo'yilgan. Ya'ni o'sha Harvard deymiz, MIT deymiz yoki xalqaro universitetlarni gapiramiz. Ishonasizmi? Cambridge xalqaro universitetimiz yorug'lik tezligida uchsa, 10 yil vaqt ketar ekan, o'sha 3.0 sistemaga chiqib olish uchun. 3.0 sistema nima? Ilm berish. Keyin talabalarni o'qishi, bitirishi va innovatsiya yaratish. Chunki 3.0 sistema nima deydi? Universitetlarda birinchi o'qish, ikkinchisi ilm olishi va uchinchisi innovatsiya deydi. Bu 3 ta yo'nalish 3.0 sistemaga olib chiqadi. Hozir darajada Koreyadagi universitetlar 4.0 ga o'tib ketgan, ya'ni o'qishni bitirgan bilan integratsiya qilinadi, to есть korxonalar universitet bilan bog'liq bo'lib ketadigan strategiya qotdi, 4.0 ga olib chiqdi. Ya'ni tadbirkorlar сразу Harvardlar ham уже 4.0 da nima deydi? Case'lar beradi tadbirkorlar. Mana shu case'ni ishlab berlaring deydi tadbirkorlar. Shundan borib universitetga beradi. Universitetdagi bolalar bu anaqani, o'sha situatsiyani yechib beradi. Bularni yechib bersa, bu tadbirkorlar bilan bu innovatsiya yaratgan anaqalar talabalar birlashib qoladi-da, u yangi bizneslar paydo bo'lib ketadi. Bu 4.0 sistema. 4.0 sistemaga bilmadim qachon chiqamiz, lekin 3.0 sistemaga chiqishi o'zi taxminan yorug'lik tezligida uchganimda 10 yil kerak. Demak, men 10 yil ichida o'sha 3.0 sistemaga chiqishim kerak. Ya'ni Cambridge xalqaro universiteti 3.0 sistemada biz o'sha yo'lga chiqib olishimiz kerak. Mana eng 10 yildagi asosiy maqsadim shu. Bu degani chunki universitetni ochdi, o'zi asli tajribam bormi desa, yo'q, universitetda ishlamaganman, universitet ochilmagan. Lekin zo'r tarafi bilmasdan turib qilish eng zo'ri ekan. Chunki qarang, agar men davlat universitetidan chiqsam u universitet ochsam, men o'sha tajribamni takrorlayman. Ha. Agar bilmasdan turib universitet ochsangiz, tadbirkor bo'lganim uchun tadbirkorni talabiga qarab turib yurishga harakat qilaman. Ha, talabga qarab. Ham plus tarafi bor, ham minus tarafi bor. Minus tarafi tajribam bo'lmaganligi uchun xatolarimni ustida o'zim ishlayapman. Plus tarafi tadbirkor bo'lganligim uchun tadbirkor talab qotgan narsani kiritishga harakat qilaman. Ham plus ham minus bor. O'yinli strategiyada endi bilmadim, xudo xolisa yorug'lik tezligida uchib o'sha 3.0 sistemaga chiqib olish. Zo'r. Bu yorug'lik sistemasida bu yurish uchun uchish uchun ham bu qanaqangidir bilim olish kerak. O'z eng sevib o'qiydigan kitoblaringizni bir sana bering, biz ham o'qiylik. Ha. O'zi sevib o'qiydigan kitobim bestsellerlar deydi. Ya'ni Blinks degan programma ishlataman. Applicationda Blinks degan programma bor. Yiliga $65, $60 to'layman. Zo'r tarafi eng zo'r kitoblarni, masalan, ba'zi trafikda yuramiz, uydan ishxonaga kelguncha 20 min, 25 min vaqt ketadi. O'sha eng zo'r kitoblarni, bestsellerlarni yoqib qo'yaman va eshitib ketaman. Audio versiyasi. Blinks, da. Aha. Audio versiyasida endi ingliz tilim yaxshi bo'lganligi uchun ingliz tilida eshitaman odatda. Bilmadim, rus tilida yoki boshqa tillarda bormi? O'shalarni, bestsellerlarni eshitib ketaman. 25 minut u yoqqa eshitaman, 25 minut. Bu degani bir kunda taxminan 50 minutim uje kitobni zo'r versiyasiga yetadi. Endi Blinksning yaxshi tarafi nimada desangiz, o'sha eng zo'r kitobni eng zo'r mag'zini gapirib beradi. To есть boshidan oxirigacha emas, eng zo'r mag'zini gapirib beradi. Shu narsani ishlataman. Endi to'g'risi sizni intervyuingizda birinchi marta aytishim buni.
boshqa hech qanday aytmaganman bu narsani. I vaqtida ko'p narsani boshqa joyda aytmaganman, lekin zo'r savollarni zo'r berdingiz, menga yoqdi. Shu tariqa aytaman. A, kitoblarni qaysi birini tanlab o'qiysan desangiz, qaysi joyda kamchilik his qilayotgan bo'lsam, o'sha kitoblarni aytaman. Masalan, emotsiyada kamchiligim bor edi, emotsional intellekt degan kitob bor, o'shani o'qidim masalan. Qatta kamchilik boshqaruvda, ya'ni menejmentda bo'lib qolsa yoki yana boshqa, ya'ni qatta men kamchiligimni his qilsam, o'sha kamchilik haqida qaysi kitob zo'r sotilgan deymanda, o'sha kitoblarni o'qishga harakat qilaman. Atak Blinks'da bestsellerlarni hammasini audiosini eshitaman. Joning zamon bo'lsin. Demak, hurmatli tinglovchilar, Blinks mashinada musiqa eshitib yurguncha Luch umidagidan ko'chirsak bo'lar ekan, mana qaranglar. Real umidjoriga qancha umr bo'lmas mashinada ketadi aka. Zo'r kes bo'ladi. Eng qizig'i, bitta kitobni 10 marta essiz, masalan, yo'lda yurayotgan paytingizda baribir anaqangiz buziladi. Ya'ni fikringiz buziladi, boshqa narsa qilasiz, u qilasiz, bu qilasiz. Yo'qolib qolgan paytingizda ham uni qayta essiz bor-ku, u 2 marta yozilishni boshlaydi. Nega? Chunki uxlagan paytingiz bir kunlik eshitgan narsangizni to chuqur uyquga ketguningizcha miya takrorlaydi. O'shaning uchun u ilm qovuradi yana. 2 marta essiz yana ko'proq qoladi. Iye, shu kitobni shunaqa joyida, shu narsa bormidi? Nega oldin eshitmadim deb turib, eshitib qolsangiz, iye, shu joy bormidi? Nega oldin eshitmadim deb turib, yana plus kishlaydi. O'shaning uchun audioni yaxshi ko'raman do'stlar. Boringizga shukr. Mujon aka, endi bir qancha savollarim bor biznes haqida. Biz siz juda ham bir kuchli biznesmenlardan biri deb bilamiz. Kim bo'lib mana yaqinda mega treningga chiqyapsiz, xabarimiz bor, boramiz aka ko'rgani. Haddeshkadamiz. Tembul u yoqda 10 mingdan ortiq haligilar tadbirkorlar kelar ekan. Bu juda ham bir katta auditoriya. Savolim shundan iboratki, Umid aka, biznesda shaxsiy brendni qurish shartmi yo shaxsiy brendsiz ham biznes qilib ketaveramizmi? Xo'p, biznesda shaxsiy brendni qurish shartmi yoki shart emasmi? Xo'p. Agar ijtimoiy tarmoqqa rivojlanmagan davrgacha oladigan bo'lsangiz, shart emas deb aytgan bo'lardim. Nega? Chunki ijtimoiy tarmoq yo'q edi. Hamma ya'ni katta boylar, katta biznes qiladiganlar tinch qulog'im, och qornim, tinch qulog'im sistemada ishlardi. Qora qozon qaynoq otdimi desa, o'sha million topadigan yerimiz el qatori deb turib qo'yishardi. Cho'ponlik kiyib olib. Shunaqa. Hozir zamon sal o'zgardi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar ko'paygandan keyin insonlar bitta biznesini inson bilan linkovat qilishni boshladi. Ya'ni inson bilan link qilinyapti. Masalan, Murod aka nazarni olasiz, Murod Building bilan linkovat qilyapti. Nega? Chunki insonning qadriyati bilan biznes bog'liq bo'lyapti. Chunki ijtimoiy tarmoq kimniki? Murod Nazarov bo'lgani uchun, uni qadriyati uchun u uy qurayotganda sifatli qurishini insonga nisbatan oladigan bo'lib qolishdi. Yoki Apple ni oladigan bo'lsangiz, o'sha Steve Jobsga linkovat qilib biznesni ko'rishadi. Nega iPhone qimmat yuradi? Chunki shaxsiy brendda insonga bog'liqlik joyi katta bo'lgani uchun. Samsungnikini bilasizmi? Yo'q. Yo'q, mana bilmayman. Eshitmaganman. O'zi bilaman, o'zi. To'y ko'p aksariyat odam bilmaydi. O'shaning hisobiga u 2 barobar arzon yuradi. Lekin bu degani Samsungning sifati bilan iPhoneni sifati balki bir xillik, Samsungning balki iPhone'dan ustunlik taraflari bordir, lekin bu 1300 sotilyapti, u 600-700 sotilyapti. Masalan, deb aytaman. O'shaning uchun hozir ijtimoiy tarmoq chiqqandan keyin insonning biznesi shaxsiy brend bilan bog'liq bo'ldi. Bu kimga tegishli bu biznes? Kimning qadriyati qanaqa degan xulosalar chiqishi boshlandi. O'shaning uchun men qo'rqmasdan aytardim, bundan keyingi pakaliyalarda bizneslar shaxsiy insonlardan bog'liq strategiyada yurishni boshlaydi. Nega? Chunki ijtimoiy tarmoq, bilmayman siz qancha vaqt sarflaysiz ijtimoiy tarmoqda, masalan, Telegramda, Instagramda, Facebookda. Nega? Chunki bog'liqlik katta bo'lyapti. O'shaning uchun shaxsiy brend rivojlanmoqda. Ya'ni shaxsiy brendi borli bizneslar ko'proq rivojlanadi, chem shaxsiy brendi yo'lidan ko'ra. Tez rivojlanadi. Bunga asosiy sabab ijtimoiy tarmoqda. Chunki reklamalar ham hozir bannerlarga ega osilmayapti o'zi. Ayat deydi, Instagramda qo'yargin deydi, ko'proq insonga yetib boradi deydi. Shu asosda nega? Chunki
ijtimoiy tarmoq shaxsiy brendni ko'tarishga harakat qildi. Aynen. Bu mening fikrim, mana ana shaxsiy fikrim, lekin boshqa insonlar bor, yo umid lucha shaxsiy brendga anaqa qilmagan, o'sha haligi eski yo'nalishda qotganlar ham bor, i ularni ham noto'g'ri demayman aslida. Ya'ni ularni ham yo'nalishligi bor, o'zligini qadriyatlari, o'zligini anaqaligi bor. U ham o'zi asli, masalan, 100% noto'g'ri deb ayta olmayman, lekin kelajak shaxsiy brend bilan rivojlanadi, tezroq rivojlanadi, chem unga qaraganda. Boringizga shukr. Umidjon aka, sizni oldingizga kelishimni ba'zi tadbirkor do'stlarimiz eshitdi va ular bitta savol berib yuborishdi. Shu Umidjon akadan lishni so'rasangiz, shu biznesda KPI tizimini qanchalik to'g'ri o'rnatsak bo'ladi? Shu haqda ma'lumot bersa deyapti, chunki hozir to'g'risi minglab insonlarning muammosi shuda Umidjon aka. Endi men bu bir kunlik dars bilmadim bu ko'rsatuvda KPI'ni qanchalik berish, chunki men Edumaster loyihamizda o'zingiz ham qatnashdingiz. KPI salkam bir kun o'tiladi, ertadan kechgacha o'tiladigan narsa, lekin endi noto'g'ri tushunmasligiga uchun qisqacha aytib o'taman. KPI o'zi 3 ta narsaga qo'yamiz biz odatda. Birinchisi natijaga, ikkinchisi sifatga, uchinchisi samaraga. Shu 3 ta yo'nalishda KPI qo'yishni tavsiya qilardim. Chunki ba'zi bir holatlarda faqat natijaga qo'yil bo'lmaydi, uni sifat bilan bog'lash kerak, ba'zi bir joylarda samaraga bog'lash kerak va ba'zi bir joylarga natijaga bog'lash kerak. Chunki bu 3 ta yo'nalish asosan KPI formulasiga tegishli bo'ladi. Endi bu bo'yicha ko'proq beriladi desangiz, mana o'sha bilmadim, YouTube'da yo'q buni boshdan oxirgacha. Endi ta'n noto'g'ri tushunmaylin, darsga ana linkga vaqt qoldi. Yo'q, real Edumaster haqida aytib o'tib ketishingizni xohlayman, chunki hamma ham bilmaydi Umidjon aka buni. Shunaqa, chunki o'zim ham har oyda dars o'tmayman. Hozir har kvartalda bir marta o'taman, lekin agar qiziqqanlar bo'lsa, o'sha Edumaster loyihamiz bor. edumaster.uz'ga kirib turib, o'sha yerda bilishligi mumkin, ya'ni u yerda KPI yo'nalishi, boshqaruv, soliqlar va moliyaviy tahlil yo'nalishida 4 ta yo'nalishda darsimiz bor. Dars o'tamiz. Bir oyda bir marta bo'ladi, 4 marta bo'ladi. Har oddiq yakshanba kuni bo'ladi, ertadan kechgacha bo'ladi. Kelishligi mumkin, lekin keyingisi qaysi datada bo'ladi desangiz, hozir ayta olmayman, lekin yozilishyapti, ancha odam yozilib qo'ygan. Iyun-iyul oyida biznesimiz bo'yicha ko'proq band bo'lganligim uchun o'shanga menimcha yo iyulda yo avgustda qilamiz keyingisi. Umidjon aka, men o'zim lishni o'qib chiqqanim uchun ikki og'iz gapirmoqchiman. O'qib chiqdik-da Umid aka. Borib tahlil qilishni boshladi-ku aka. Juda ham ko'p joyda imonni o'sha buxgalteriyada nalovda xatolarimiz bor ekan-da. Eng qizig'i normadan oshiq to'layotgan joylarimiz bor ekan. Oshiq to'layapmiz, qarang. Real hisob kitoblarida qancha ekonom bo'ldi, endi bu yerda ayta olmayman qancha ekonom bo'lgan. Yaldi Umidjon aka zo'r mazza qildik aka, darsda mashina mazza qildik aka, zo'r. Umidjon aka, bitta zo'r savolim bor aka. Xabaringiz bormi yo'q bilmayman. O'zbekistonda hozir bir kanal bor, Subjektiv degan. Bu kanalda roliklar chiqdi. Imonni biznes trenerlar haqida chiqdi-da. Endi bilmayman, ularni biznes trener deb atasa bo'ladimi yo'qmi? Xuddi shu haqda, mavzu shu haqda-da. Keyin bu rolikni ko'rgan insonlar, demak, biznes qilish uchun trenerga borish kerak emas ekan, barcha trenerlar xato ekan, biz faqatgina shu haligi yiqilib o'rganishimiz kerak ekan degan fikrga borib qolyapti-da. Shu haqda nima deysiz o'zi? Biznes trenerlarga borishimiz kerakmi yo bir faqat shu chuqurga tushib yuraverishimiz kerakmi? Yo'q, men Subjektivga chiqqanimda noto'g'ri o'ylamayman. To есть ular o'sha izlanib kim qanaqa nima qilib chiqarishdi. Lekin ikkinchi ham yaxshi tarafi bor, ham yomon tarafi bor. Yaxshi tarafi Subjektivda o'sha izlanib qilishdi deyishdi. Okay, muammo yo'q. Haqiqatda shunaqa narsa bor. To'g'ri, kim nima qanaqa analiz qilib berishgan, muammo yo'q. Lekin ikkinchi tarafi qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi deganda hammaga yuqib ketishi bo'ldi. To'g'ri, ya'ni noto'g'ri tarafini aytaman.
boshqalar ham boshqacha fikrda. Insonni bilmaganligi uchun noto'g'ri qarorga qabul qilyapti. Nega? Chunki masalan siz qatnashganingiz, qatnashmagan odam yoki men umuman eshitmagan odam, bu ham biznes trenerda deb ola, yo'q, aslida men biznes odamman, lekin ta'lim tizimida bo'lganligim uchun o'zi aslida dars o'taman. To'g'ris, universitet ochganimiz, kollej ochganimiz, boshqa-boshqalar. Lekin dars o'tishimizdan asosiy maqsad o'zingiz bildingiz. Sog'liqlarda, boshqalarda. Lekin yomon tarafichi desangiz, yomon tarafi etilik o'sha infosegan deb nomlashdi buni. Infoseganlar deb aytilayotgan paytda hattoki uni tajribasi bo'lmasa ham, biznesi bo'lmasa ham, qattandir kopiya qilib turib, o'sha ashularni orqasiga qo'yib turib qotgan bo'lsa ham, TikTokdagi likillayotganlardan ancha yaxshi edi. Va ya'ni etilik uni tajribasi yo'qdir, uni hech narsasi yo'qdir, qaysidir kitobni o'qib turib, qaysidir ma'lumotni berayotgandir, lekin yomon narsani bermayapti. To'g'ri, informatsiya berayotdi. Mayli, o'shanani nomlaylik, infosegan deb nomlaylik, lekin o'sha ham yaxshi ma'lumotlarni berayotdi. Ya'ni o'sha yomon yo'lda yurayotgan insonlarni tortishga harakat qilayotdi, ya'ni to'g'ri ma'lumotlarda, darajada tajribasi bo'lmaganda ham. Lekin o'sha o'zi intilayotdi, o'sha insonlar o'sha narsada qilayotdi. Endi bilmadim, dalsha qilishadimi yo'qmi, bu ikkinchi darajali narsa, lekin Naryodagi o'sha TikTokdagi qilinayotgan ahmoqona narsadan o'zi asli afzal edi. Hattoki o'sha ma'lumotni o'qib berayotgan bo'lsa ham, yoki gapirib berayotgan bo'lsa ham, yoki birovnikini qilayotgan bo'lsa ham, yosh pakaleniyani kitob o'qishga o'rgatyapti, ma'lumotlarni to'g'ri berishga o'rgatyapti. Nima bo'lgan taqdirda ham ma'lumotni o'zi yaxshi bo'yapti. Ya'ni insonlarni yosh avlodni to'g'ri yo'naltirishga olib kelyapti. Faqat shu tarafi to'xtab qolmasin degan anaqa xulosaga kelib gapirmoqchiman. Balki mayli informatsiyani berayotgandir, mayli orqasida tajribasi yo'qdir, mayli shaxsiy brendini oshirish uchun harakat qilayotgandir. Nima bo'lgan tarafda ham yaxshilikka harakat qilyapti. Ana TikTokga qilib turib, endi tasavvur qila olmayman o'tda nimalar borligini, nima noto'g'ri narsalar bo'layotganligini, o'sha bolalarni o'sha joydan hech bo'lmaganda olib chiqishga, qanaqadir foizda, mayli qanaqadir foizda olib chiqishga harakat qilyapti. Lekin mayli berishdi, chunki har bir narsani plusi bor, har bir narsani minusi bor. Nima bo'lganda ham, hattoki bizani o'zimizda ham har bir pozitiv narsa bo'lsa, har deb hamma sizga qarsak chalursa, sizni o'zingizni sifatingiz tushib ketadi. Kimdir tanqidiy fikri berishi kerak. O'shaning uchun subyektivda tanqidiy fikrni berish ham o'zi asli kerak. Nega? Chunki tanqidiy fikr berilsagina sizni sifatingiz oshadi. Ya'ni o'zi rostakasim trenerlar, rostakasim berayotgan odamlar o'zini sifati ustida ishlashni boshlaydi va bu narsa sifatli bo'lishiga, ya'ni ham sifatli o'tishiga, hattoki o'sha informatsiyani berayotgan odamlar ham yo'q, to'xta. Men birinchi mana bu narsani o'rganing, mana bitta xato qotgan ekanman, mana bitta faqat ma'lumotlarni berayotgan ekanman, uni tegida ba'zani nima beryapman degan savollar paydo bo'ladi. O'shaning uchun men har doim zaman, ya'ni subyektivda tanqidiy fikrlarni berishi o'zi aslida anaqani rivojlantiradi, demaydi, sifatni rivojlantiradi. Falsafada bitta qonun bor, qarama-qarshilik bo'lsagina rivojlanish bo'ladi. Qarama-qarshilik bo'lmasa-yu hamma chapechalsa, men eng zo'riman deb sifatingiz tushib ketadi. Men eng zo'riman deb muammo bo'ladi. O'shaning uchun har doim tanqidiy fikrlar bu faqat yaxshilik topib keladi o'zi aslida. Yomon tarafini aytdim, ya'ni minusga ishlab qolishi, to'g'ri, yana anu TikTokchilarni ko'payishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun ularni o'zi tortish uchun qilinayotgan strategiya. Endi kim qanaqa o'ylaydi, o'zining fikri bor. Men mana fikrim shuna. Mana shu endi biznesga qiziqaman, biznes qilish uchun bilim olish kerak ekan. Kitob o'qish kerak ekan, trenerga borish kerak ekan deb yurgan insonlar subyektivdan keyin baribir endi bular noto'g'ri ekan degan fikrga borib qolish ko'p bo'lyapti. Shularni yana qanaqangidir bir bilmayman, bir sizni endi hammamiz ustoz deb bilamiz. Men o'ylayman, subyektivdagilar ham o'zimizni bolalar, hammamiz ustoz deb bilamiz. Nima qilsa shu odamlar ko'proq shu bilim oladi, biznes qiladi, xalqimizni rivojlantiradi, Umidjon aka, shaxsiy fikringiz? Chunki bizni subyektivdagilar ham eshitib turibdi, bunga boshqa kanallar ham bor-da. O'sha siz aytayotgan o'sha haligi TikTokga chiqib likilligi qiladiganlar ham bor. Shularni kamaytirish uchun qanaqa roliklar qilishimiz kerak? Gap rolikda emas o'zi aslida. Eng katta narsa ilmni yetishmayotgandi.
Çünkü ilmni olgan odam tahlil qilishni biladi. İlim bo'lmaganligi uchun tahlil yo'q, tahlil bo'lmaganligi uchun negatif qotdi. A negatif qatdan chiqib keladi o'zi asli desa, ko'p holatda misollarni bilmasligi, tahlil qila olmasligi, oddiy bizani o'zimizda ham bir ikkita o'sha motivatsionniy gaplarimizda tahlili bo'lmaganligi uchun negativ yoziladi. O'zi deb masalan kimdir negativ yozsa ham. Chunki formulalarga qo'yishni bilmaydi yoki de o'sha minus plusga ko'paytirganda minus chiqadi, negatif oson bo'ladi, ikkita minus ko'paytirganda plus bo'ladi. Prosto formulalarni bilmaganligi uchun yozishadi. Bu narsa insonning ilmsizligidan kelib chiqadi. Agarda bizani yoshlarimizda ilm ko'p bo'lganda saray-sarayini hamma o'zi chiqarib olardi. Tahlil ko'p bo'lganda kim o'zi to'g'ri gapiryapti, kim noto'g'ri gapiryapti, kimni tegida nima bor, nima yo'q. O'zi daje taqidiy fikrlashchi inson o'zida bo'lib qolardi. Kimdir unga tashqaridan olib kelish shart emas edi. O'shaning uchun men rasa xohlardim, o'sha TikTokda o'tiradiganlar ham yoki ijtimoiy tarmoqda o'tiradiganlar ham nimadir narsani tahlil qilib o'zliga qaror berishligini xohlardim. Chunki siz daje oxiratga borganda ham birovni sabab qilib ko'rsatish bo'lmaydi-da, o'zi tahliliga qarab turib, asoslanib qilgan ishiga qarab javob beradi. Chunki ishni o'zingiz bajardingizmi? Men anu aytgani uchun bajardim deya olmaysiz. Yo, menmi aytgani uchun qildim deb ayta olmaysiz. Senga aqlli berdim, fikrni berdim, tahliling qani deydigan holatdan kelib chiqadi. A, ilm bo'lmasa, tahlil bo'lmasa, ishonuvchan bo'ladi. Ahmadboy shuncha odamni aldadi-ku. Nega aldadi? Chunki piramidani bir nuqtasida minusga ketishligini bilishmadi. A, u insonlar ishonuvchan insonlar nega? Chunki ilm yetishmayapti. Yo'kida oddiy ko'chaga chiqsangiz 17% dan leasing deb yozib qo'yibdi, 19% dan kredit bor. Qayerga borishadi? 17% ga borishadi. Nega? Chunki hech bo'lmaganda 17 ni 19 dan kichkinaligini bilishadi-da. Vaholanki 17% da leasing beradigan odam o'zi aslida 19% dan oladi. Yo, qanaqa qilib deyshadi? Chunki 17% o'zi asli 23% ga chiqayotganini bilishmaydi. Bu hammasi ilm, uni tahlil qilish uchun yoki bilishi uchun insonlarning ilm darajasini ko'tarish kerak. Ahmadboy hammani aldadi-ku. Daje biladigan odamlar ham hali bormi? Hali bormi? Deb telefon qutirishdi. To'g'risi-da? Biladigan, o'sha kalkulyatsiyani biladigan inson nima deydi? Piramidani bir nuqtasida minusga ishlashini bilishadi. Minus qachon kelishligini formula beradi. Ya'ni aritmetik progressiya bor, geometrik progressiya bor. Endi Ahmadboy situatsiyasida aritmetik progressiya bo'lgan. Aritmetik progressiyani bir nuqtasiga chiqqandan keyin minusga ishlashi bor. Bu minusga ishlashini formulani bilmagan odam nima qildi? Voy, pulim oshayotgan ekan. Mana Roshan tikdi-ku. Lasetti oldi-ku. To'g'rimi? Da. Endi savol. Bu ilmni olmagandan keyin siz kommentariyada nima kutasiz? Pozitiv narsani kutasizmi? Qanishdi negativ narsani? O'shaning uchun normal holat i haliga aytganimdek qarama-qarshilik ham bo'lish kerak. Qarama-qarshilik bo'lgandagina rivojlanish bo'ladi. Lekin qarama-qarshilik asosli bo'lish kerak. To'g'ris, asosli bo'lish uchun ilm kerak. Tahlil kerak, ilm kerak. Lekin u narsa afsuski kam bizda. Chunki 25 yil davrida pul bilan o'qiysan, pul bilan kirasan, pul bilan bitirasan degan pokoleniyani katta qilib qo'yilgan. Endi bunga javobimiz bor. Ya'ni qaytimi bor, javob berishimiz kerak. Hamma javob vaqti keladi. 100 ming dollarga bitta bolani urdir, 100 ming so'mga. 100 ming so'mga bor urib ketsangiz, bor urib keling. U davr kelib qolsa nima qilasiz? Nega? Chunki ilm berdimi? Yo'q. Tahlil berdimi? Yo'q. U bola yashash kerak. Yashash uchun nima qiladi? Pul kerak. Pulni topa olmagandan keyin nima qiladi? Bor urib ketsa urib keladi. Pul olish uchun. Daje ush ham shart emas. O'zi aytmoqchi, ya'ni unga javob berish kerak. U narsa bo'lish kerak. Na. Umidjon aka, mana o'zingiz shuncha biznes qilyapsiz-da. Faqat o'sha kitob o'qib olgan bilimlaringizdanmi yoki qanaqadir ustozlarga borib trenerlik qatnashib yo bilim olib shu tomondan o'z yurasizmi? Bizda ikkilov bo'ladi, sababi birinchisi o'qishingiz katta rol o'ynaydi, ikkinchisi ustozingiz bo'lishi kerak. Ustozingiz bo'lmasa chataq, chunki mana treninglar deyishadi yoki boshqa deyishadi. Bu bizda eng arzon treninglar, chunki men to'laydigan trenerlar u 15 ming dollar turadi. Mana iyun oyida borishim kerak bo'lib qoldi. Endi ba'zi bir sabablarga ko'ra to'xtatib qoldi. U yerda bizaga o'sha Cambridge'dan, Oxford'dan kelib dars o'tishadi. 15 kunlik treninglar xalqaro darajada chiqasiz, o'rganasiz, kelasiz.
bu narsani talabalarga yoki boshqa insonlarga aytishni boshlaysiz. Bu degani bu faqat o'zi to'xtab qolish bilan yechim bo'lmaydi. Bu noto'g'ri narsa. Xodimlarni, jamoani baribir ilm olishga undash kerak. Bu narsa ta'limda, ilmda bo'ladi. Ya'ni universitet yoki boshqa o'qishda yokida o'zingiz ustingizda ishlashingizda bo'ladi. O'zingiz ustida yo kitob bilan ishlaysiz yoki ustozga borasiz. Endi bizda ikkilovi, chunki kitobni o'zi ustoz bo'la olmaydi. O'shaning uchun ham kitob o'qib, ham ustoz ko'rish kerak. Ustozingiz amalingizda ham bo'lib qoladi. To'y xatolaringizda bo'ladi. O'sha ustozlik qiladi o'zi asl. Xatoni qilmasdan o'tishingiz uchun, uning uchun qaysidir xato qilgan insondan maslahat olishingiz kerak. Bu degani faqat men tarafdan emas, sizni qilingan xatolaringiz menga plusga ishlashi mumkin yoki meni qilgan xatoim sizga plusga ishlashi mumkin. Bu narsa ham bir inson bir-biridan oladi. Siz men o'zi trening o'tgan paytda tadbirkorlarning o'zidan katta xatolarni ko'rganman. O xatoni biz ham qilmaslikka harakat qilamiz yoki teskarisi o'zimiz qilgan xatolarni ularga gapiramiz, ular qilmaslik uchun bo'ladi. Bu ikki taraflama bo'ladi. Hamma narsa o'qituvchida ham, talabada ham. Bu degani o'qituvchi hamma ilmni beradi, talaba bajarish kerak. Talaba bajarmasa bu berilgan ilm bo'lmaydi. Ya'ni ikki tarafdan ishlanadi, qarsa ikki qo'ldan chiqadi deydi. Bir qo'l bilan qarsa chalamiz. Ya'ni zamon bo'lsin. Umidjon aka, mana tez kunlarda mega trening bo'ladi deyishdi, mana reklamasini ko'rdik. Shu haqda ikki og'iz gapirsangiz, mega trening haqida. Xo'p, mega trening uni biz qilmaymiz, menga ko'p yozishyapti. Umid aka, nechta odam anaqadan o'tdi, nima edi? Sistemadan o'tdi, nechta odam boryapti? Skitga kira olasiz, so'rashdi. Yo, biz o'tdi qatnashuvchimiz, uni boshqa organizatsiya qilyapti. Bizga chiqishdi, ya'ni qatnasha olasizmi deb. Yo, demadi. Va qatnashyapmiz, xudo xolisa. Uni boshqa organizatsiya o'tkazyapti. U bizani anaqada emas, hamma ko'rsatib ko'rayotgan insonlar boshqa organizatsiya o'tkazyapti va biz qatnashuvchimiz, ya'ni o'sha yerda 45 minutdan vaqt berilyapti. O'sha 45 minut ichida biz o'zimizni kerakli ma'lumotlarni tadbirkorlarga berish. Qanaqa bo'ladi, motivatsionniy bo'ladimi desiz, yo'q deyman. Ya'ni aynan o'zim unaqa strategiyada emas, imminda moliya tahlili bo'yicha men o'zim ma'lumotlar beraman. Ya'ni xudo xolisa yaxshi ma'lumotlar olib ketishadi. Oringizga shukr. Umidjon aka, hozirgi paytda Asia Consult kompaniyasi orqali 10 ta davlatga o'qishga yuboriladi. Shu kungacha 10 mingdan ortiq insonlar har xil davlatlarda o'qiyapti. Bular o'sha Singapur, Turkiya, Rossiya, Malayziya boshqa davlatlarda chet elga borgan bolalar uchun imni nimalarga e'tibor berish kerak? Qanday o'qisin? Chunki eng zo'r maslahat sizdan chiqadi. O'zingiz chet elda o'qib kelgan insonsiz. Shularga to'g'ridan-to'g'ri aytsangiz, shu chet elga borgan insonlar nimalarga e'tibor bersin? Chet elga chiqayotgan insonlar birinchi rosa xohlardim, mana bizda ham shunaqa anaqamiz bor-ku, chet elga chiqarib qo'yadigan sohamiz bor. Eng katta xatoligi universitetda research qilishmaydi, ya'ni izlanishmaydi. Qaysi universitetga ketyapman, nimaga ketyapman? O'sha narsa noto'g'ri. To'y odam o'zi izlanish kerak, intilish kerak. Keyin qabul qilish kerak. Bo'ldi, men qabul qildim, shu universitetga ketyapman. Mana mana shu birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda raz tanlab ketdingizmi? O'tdi sharoitlarni o'rganing. Qaysi davlatdasiz? Nima qila olasiz? Sizga qancha xarajatingiz bo'ladi? Bu xarajatni qanaqa qoplamoqchisiz? O'zingizmi yoki uydanmi? Ketayotgan joyingizni xarajatlari sizga ma'qul keladimi? Chunki obratniy valna bor. Ya'ni siz yordam berasiz-da, o'tib borgandan keyin voy, bundan xarajati bor ekan, bundan muammosi bor ekan. Buni to'g'ri odam inson o'zi haliga aytganimdek, tahlili o'zi bilan bo'lishi kerak. Ya'ni qani Makka desa, "Ay, men yoqqa borgan" desa, shu yo'lda Makka ekan. Yo'q, ikkinchi odamdan so'rashingiz kerak. Haqiqatda shu yo'l Makkaga boradimi degan savolni berish kerak. O'shaning uchun har doim aytaman, nima reshini qabul qilayotgan paytingizda o'zimizga ham duch keladi. Bu narsalarni bilib olishinglarni, o'sha maqsad shunaqami, o'sha narsalarni ko'rib olishinglarni istardim. Ya'ni har bitta yoshligi tavsiyamiz shu bo'ladi. O'shanga qarab turib reshini qabul qilsa bo'ldi. Ya'ni kutilmasa sizni kutilmangiz bilan uradi-da, bo'ldi, men bildim, shu qarorda ketaman, shu narsa bo'ladi degan yo'nalish bo'ladi. Zo'r joni zamon bo'lsin. Umidjon aka, boringizga shukr aka, juda ham bir maroqli suhbat bo'ldi. Bu ma'lumotlarni biz abituriyentlarga oxirida mana biznesmenlar haqida gap bo'ldi. Biznesmenlarga yetkazadigan bo'lsak, juda ham ko'pchilik duo qilishadi.
biz juda ham xursandmiz vaqt ajratganingiz uchun boringizga shukr aka. Shu oxirgi so'z sizga bersak shu haliginda kameraga qarab shu imminni shu abituriyentlarga shu to'g'ri maslahat bersangiz, abituriyentlarimiz faqatgina diplom uchun emas, bir bilim uchun, texnika, texnologiya uchun shu bir ikki og'iz sizning gapingiz o'tadi aka. Abituriyentlarga umuman yoshlarimizga maqsadim hali aytganimdek birinchi bo'lib qaysi universitet tanlavasiz, nimaga tanlavasiz, kutilmaysizga u uryaptimi? Shu narsalarni tahlil qilishingizni xohlayman. Ikkinchi maslahatim, iltimos, ilm olinglar, o'qinglar. Universitet har doim siz kutgan narsani berolmaydi. Ya'ni ikkinchi taraf o'zingiz o'qish bilan bog'liq. Ya'ni berilayotgan narsalarni o'sha YouTube'dan, o'sha Khan Academy'dan, internetdan, do'stlaringizdan, hamma odamdan olishingiz imkoniyatini yaratishingiz xohlardim. Ya'ni universitet berayotgandan tashqari qiladigan harakatlaringiz, ishlayotgan joylaringiz, qilayotgan ishlaringiz katta rol o'ynaydi. Universitetni bitirganda atrofdagi raqobatdosh do'stlaringizdan bir qadam oldinda yurishda. Bo'lmasa, o'sha raqobatdosh klubga tushib qolasiz. Oldinda yurish uchun nima qilish kerak desa, sizni ikkinchi qarsak chalinadigan qismi katta rol o'ynaydi. O'shaning uchun tavsiyam ilm olishda to'xtamang, harakat qilishda to'xtamang va pozitivli insonlar bilan ko'proq bo'lishni tavsiya qilaman. Chunki qancha negativ bilan bo'lsangiz, u narsa o'sha botqonlikka sizni ham tortib ketadi. Pozitiv insonlar bilan bo'lishingiz sizni har doim yuqoriga olib chiqadi. Tavsiyam shu, hammaga omad, qilayotgan ishingizlar har doim xayrli bo'lsin, manfaatli bo'lsin va barakotli bo'lsin. Salomat bo'ling. Xayrli ish kuningiz bo'lsin. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Rahmat.